Nafis ayollarimiz uchun nafis ko'ylaklarimizdan Xadicha brend Optim do'konimizga keldi. Stoyka varatnik Abraska ko'ylak sevuvchilar uchun bu ko'ylagimizdan biz yana paftor olib keldik, chunki oldingi safar olib kelganimizda rosa ham tez sotilib ketdi qiziljonlar. Bu ko'ylagimizni klientlarimiz kiyishganligidan keyin xuddi ustimda juda ham chiroyli naqsh qilingan ekan deb aytishyapti qiziljonlar. Sizlar ham bitta kelib kiyib ko'rmasangiz bo'lmaydi. Rosa ham chiroyli rasvetkalarda olib kelib qo'ydik. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Nafis bo'lgan shunaqangi ko'zga tashlanib turadigan bardovi rasvetkasi bor. Oldi qismida chiroyli qilib Swarovski toshlar bilan bezatilgan va tumachalar bo'ladi qiziljonlar. O'zim kiyib olganim shunaqangi qora rasvetkasi bor. Yana juda ham chiroyli bo'lgan shunaqangi choko jigarrang rasvetkasi. Bu yerda izumrudning rasvetkasi bor. Qizlar chiroyliligini qaranglar. Ko'zga shunaqa tashlanadi-yu, chiroyingizga chiroy qo'shib beradi. Bu ko'ylagimizda ko'ryapsizlarmi? Naqshi gul bo'ladi. O'zim kiyib olganim esa shunaqangi milliyligimizni даже ko'rsatib turadigan naqsh bo'ladi qiziljonlar. Narxiga keladigan bo'lsak 450 ming so'm, razmerlar 50 dan 64 gacha bemalol mos keladi. Hammalarni Xadicha brend do'konimizda kutib qolamiz.